Lekin qaynog'iz dahshatli obunachilar. Akalarimizga bitta layk bosib qo'yasizlar. Siznikini aytganim o'tilgandek, рокировка si o'ta bomba. Usta akalarimizga sekin-sekin o'ziga moslab oddiy. Sifat a'lo. Sifatga o'ta til ojiz. Qo'llari dard ko'rmasin. Oddiy сварка ni ko'ringlar, akalar, bu qaranglar. Gulni qaranglar, archa. Xudo xohlasa Samarqandga 40 taliklarimiz tayyorlanyapti, chiqib ketilyapti. Обязательно chiroyli qilib tozalanib, keyin bitta qator chiqarib olinadi. Akalarimizga респект, bitta layk, подписка ayamaysizlar akalarimiz. Xo'p, listlarini aytib o'tib ketay, shu yerdalar ko'p list narsani gapiradi. Listlarimiz aytib o'tgan turli, turliyapti qalinligi. Turli российский qora listdan bo'ladi. Xo'p, chidamli narsalarga вообще o'ta o'zimiz chiroyli barlarda tekshiramiz berib olishdan oldin. Chiroyli qilib, xudo xohlasa, akalarimiz 15 talik, 40 talik, bu 150 kvadrat, 400 kvadrat, 2,5 minggacha bor. Ish o'ta qizg'in. Akalar, havo ko'ryapsizlar. Alhamdulillah, Allohning ne'mati yog'yapti. Aytib o'tganingizdek, boksimizda shu ko'p videoda ko'rsatganimiz uchta tugatdikmikin, eng oz muddat berayotgan o'zimiz. 15 kun, uzog'i bo'lmasa 10 kun. Til ojiz. Mana qaranglar. Lazerlarni dipishni yapar, lazer til ojiz. Вообще. Klaviaturada o'ta chiroyli qilib o'rab akamiz ishlab oladilar. Lazerlarni kesib. Akalar, layk подписка ni har doimgidek ayamaymiz. Uni yana bag'rini ham ko'rib qo'yamiz. Akamiz chiroyli qilib kesib, iloji boricha ulgutyapmiz endi. Xo'p. Bizniki zavod. Shu ko'rganmisizlar sexda kara ishlaganini. Bu karani o'zi ham 16 ming dollar, akalar. 4 tonnalik. Akalarimiz chiroyli qilib bitta bir keyin ketin berilyapti. Xudo xohlasa degandagi yuklaymiz. Bitta narsasiga e'tibor beringlarki, ayalinmaydi hech nima. Azbizliklar ko'ryapsizlarmi? Azbizlikni bilgan odam biladi, yonmaydi, kuymaydi, qaranglar. Eng kamida 3 qavat. Germetika o'ta ayal mana. Germetikalariga e'tibor berasizlar. Xohlasa xohlamasa yonmaydi, tutamaydi. Bunkerga o'tib ketmaydi bizniki. Orada лишний terilayotgan zavoddan eksklyuziv bitta video. Hammalarini egalari bor. Akalar, утеплица sini ko'ryapsizlar. Bo'lsam temir ekan, qaranglar, temir tunuka emas. Mana. Mana bunday qilib ko'rsataylik mana. Temir, akalar, tunuka emas. Xudo xohlasa hammalarini egasi bor. Ishimiz o'ta qizg'in. Законный ketyapti. Bularimiz, xo'p. Bunimiz mingtalik. So'raganlar uchun, hali mingtaliklaring qanaqa bo'ladi deganlarga. Ikkita motor, ikkita shneklik. Bunkerga eng kamida 200 kilo otadi, расход 100 kilo, xudo xohlasa. Bunimiz 70 talik. 30 talik, 20 talik. Kelib pastda nomer, aloqaga chiqinglar, iloji boricha bu 40 talik yetkazib chiroyli qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, laykni ayamaysizlar.